Alaykum o'rtoqlar, sizlar bilan bugungi videomizda Minecraft o'ynaymiz. Minecraft mana. Minecraftga kirib, Minecraftni boshlaymiz. Короче, Minecraftga kirdim. Minecraftni boshlaymiz. Hozir biz Rasul bilanmiz. YouTube kanalimizning nomi Sanjarbek Rasulbek UC YouTube kanali. Rasulbek hozir yonimga keladi. Uzr do'stlar, hozir reklama bo'lyapti. Rasul, so'zlab gapirib yubor. Salom alaykum do'stlar. Ha, endi jugorni bosamiz. 111 degan tugmani bosamiz mana. Biz hozir mana, короче, biz hozir ahamiyat bermanglar, ko'chadamiz. Biz hozir ko'chada Minecraftda zalimizni yaratib qo'ygan zalimizga kirdik. Do'stlar, biza tepaga chiqishimiz kerak. Tepaga chiqishimiz kerak. Mana hozir tepaga chiqyapmiz do'stlar. Baktur olsa bir narsa. Ha, hozir Rasul meni yonimda o'tiribdi hozir. Bir narsa aytib bering. Endi Rasulga beryapman telefonni do'stlar, qarab turing. Hozir boshqatdan kirib berik do'stlar. Mana bu bir fintni o'rgataman sizlarga. Hozir Bilasizlarmi kiryapti. lekin? Mana buni. Bu yerni bosamiz. Yo'q, aynan bu yerni ish o'rnini bosasiz. Boshqatdan Bu yerga boshqatdan kirib. Yo'q, hozir. Bu yerga keyin nima? Bu yerga kirib, bu yerga yozasizlar 111 deb yozasizlar. Keyin mana buni bosib, bu yerni bosganingizda mana unga jonli chiqdi. Mana shu yerda kasrlar ham chiqadi. Ko'rdingizlarmi shunday? Hozir ichidan Rasul, boshqatdan kirib yubor, o'rgatib yubor bizga. Hozir men keyin ishira girib ustidan sakraganingizlarda o'rtasina tushasizlar, lekin o'rtasina girmaysizlar, bu yerdan atasizlar. Nechun desak shu yerdan. Bo'lmasa portlab ketadi. Qanaqa bomba turibdi. Bu yerda sandiqlar turadi, 4 tana. Mana ko'rdingizlarmi? Mana shu yerdagi hammasini, o, oltin olmoslar ham chiqdi. O! Zumrad. Zumrad yo'q ekan. Go'sht ham ehtimolga qarshi olamiz. Och Do'stlar, endi meni navbatim keldi. Hali Rasul, emas. berib turarsan. Hali emas, hali man olib bo'ling, olib bo'lsam, ey. Hali emas, olib bo'lganim yo'q hali. Go'shtlarni ham olamiz, go'sht. Endi bu yoni qoldi. O. Mana go'shtlarni ham olib turamiz, go'shtlar. Bu yerdan nima qilib chiqamiz do'stlar? To'xtang, bir portlatib berik ishini. Portladi. Ikkinchi yerni hozir. Endi meni galim do'stlar, men o'ynayapman. Endi do'stlar, endi sizlarga ham man mana hozir inamda hech nima yo'q do'stlar. Mana hozir qaranglar. Rasul bu yerdan chiqib ketish uchun katni bossang, boshqa zalga kirmoqchi edim. Katni bosvading sen? Endi Do'stlar, mana Rasul chiqib beryapti menga. Endi hozir men endi imon Sen qanaqa qilib to'xta, Shuni imon yo'qotib bering mana buni. Qanaqa qilib yangini yaratuvding? Ko'rsatib ber bizga. Qanaqa qilib? Birinchi. Bizga ko'rsatib ber. Qanaqa qilib yaratganingni. Inonda. Ey, qarab. Voy do'stlar, biza jonli Minecraft yaratibdik hozir, jonli Minecraft. Hozir men bir ikki daraxt chopaman. Bir ikki. Ko'rsatib ber, qanaqa qilib Minecraftni yaratganingni. Ay, yaratadilar o zombi. Zal yaratib ber bizga. Ko'rdim. O'zimni o'zimni do'stlar. Bu yerdan yegulikka o'xshaydi. Hozir yeb ko'ramiz. Ha, och bo'lish kerak. Och bo'l. Yeb ko'ramiz hozir. Yemaydi ekan. Gul bu do'stlar, gul. Yemaydi ekan. Do'stlar, men hozir boshqa zal o'ynamoqchiman. Rasul, menga mana shuni yaratishni o'rgat. Qaysini bosayman shuni? To'xta. Shuni bosasizlar do'stlar. Keyin undan keyin toza buni bosdingizlar. Shuni yaratiladi. Qo'yni o'ldirish kerak. Hozir Do'stlar. yaratildi hozir bu. Ava. Qo'yni o'ldirish kerak. Qo'yni o'ldirish kerak do'stlar. Bo'lmasa zom yotoq yasab olamiz. Do'stlar, endi men ham hozir David o'ldirgandan keyin men ham hozir yasab ko'rmoqchiman zal. Hozir uch qo'ylarni senga o'ldirib beray 3 tana. Qo'y qani bu yerda? Qo'y kerak. Ina Fayz ham, e'tibor bermang, Fayz o'tiribdi bu yerda. Assalomu alaykum, bolalar. Like bosinglar. Yoqsa, yoqmasa подписка bosinglar. Obuna bo'lib qo'yamiz, do'stlar. Hozir daraxt chapmoqqa ketyapmiz, do'stlar. Suvda suzib. Daraxt chopsang cho'mib ketasanmi? Dedim, sen hali Minecraftga tushunmaysan ekan. Ha, suv bor daraxt. Daraxt suv o'sib turibdi. Gap yuborsang. Hozir biz daraxt chopib turibmiz. Men ham o'ynayin endi. Meni gapim keldi, do'stlar. Endi men o'ynayman. Endi senga taxta olib beray, deb tur. Men o'zim yaratib Birinchiga gir, birinchiga. Meni ham yaratib ko'rmoqchiman. Birinchiga. Keyin bu, ha? Ular bosirgan. Voy, блин, boshqatdan esa. Boshqatdan yaratamiz. Men ham yaratishni o'rgansam, o'zimni telefonda sizlarga YouTube'ga video qo'yib beraman. Mana. Ha. Obunachilar, Keyin qaysini? bular hech Buni? narsani bilmaydi. Uni bos. Bo'ldi, do'stlar. Mana yaratildi. Endi tepaga chiqamiz. Obunachilar, bular eng zo'r Do'stlar, ahamiyat bermanglar, ko'chadamiz hozir. Ko'chada bo'lganimizga. Mana hozir chiqdi. Endi tepaga ko'tarilmaymiz. Samaki molata. Mana hozir ko'chada o'tiribmiz. Samaki molata. Ahamiyat bermaysizlar, ko'chada o'tiribmiz. Mana endi taxta chopamiz. Taxta chopamiz hozir. Gullar bor ekan. Mana shu yerlardagi yurgan narsalarni chopsak bo'ladi. Mana Chopam. Chopammi? Chopamiz. Qazamiz. Kilishi. Mana shularni olib tashlaymiz. Mana shularni. Kerak, qo'y, qo'y bularni. Mana shularni olamiz, do'stlar. Mana shularni olamiz. Hammasini olib tashlaymiz, do'stlar. Bizga kerak bo'ladi mana. Kerak bo'ladi. Biza jonlimiz, jonimiz bor mana. Mana shu yerda jonlarimiz bor. Mana jonlarimiz. Bu yegulik va Yegulik, mana bu yerda jon, mana hozir ko'rsataman. Jon mana. Jonlar. Bular ko'rib turibdi. To'rtta ketamiz. Endi daraxt Oppa. Daraxtlar ham chopib ko'ramiz hozir bir deganda. Bizaga daraxt u bizaga yaratishimizga, daraxt yaratishimizga biza turishimizni ko'rsatamiz hozir. Turishimizni mana. Bizani hozir yurishimiz, mana shunaqa qilib turibmiz. Verstaqqa kirib tur, verstak. Mana. Mana. Bo'ldi. To'rt dona daraxt oldim. Voy, mana buni yasab oldik, do'stlar, o'zimizga. To'qqizta narsamiz bor ekan. To'qqizta. Verstak ham bor, mana verstak. Verstakni kerak vaqtida qo'y, gidarim qo'ylar. Mana endi chopamiz buni. Daraxtni. Voyni nimaga chopyapsan? Ey, qazyapsan? Chunki zombilar kelsa, qayoqqa Uy quramiz, do'stlar. qayoqqa yashinamiz? Uy qurishimiz kerak. Ava, do'stlar, bu yerda kechda zombi keladi. Zombi bilan bo'ldi. Ava, zombi keladi. Zombilar bizani yeb ketmasa O, bo'ldi. olma tushdi. Voy, do'stlar, olma tushdi, biz olma oldik. Och bo'lsang keyin yeysan. Och bo'lsang keyin yeysan. Yeb turganim yo'q. Yeb turganim. Like bosib qo'yinglar, obuna. Do'stlar, biza 3 kishimiz hozir, biza basharamizni ko'rsatamiz hozir, rangimizni. Rangimizni ko'rsatamiz hozir sizlarga. Avval rangimizni ko'rsatdik, do'stlar. Mana biza o'tirib, biza Rasul o'tda, mana Rasul, a yerda Fayz. A, like bosib qo'yinglar, do'stlar. Biza o'chiramiz kameramizni. Короче, mana yana qazishni boshlaymiz. Tezroq uy qur, bo'lmasa zombilar keladi. Do'stlar, mana shuni ichlariga ham chiqsak bo'ladi. Uy qurib bering. Yer ostidan qur, yer ostidan. Yer ostidan quramizmi, do'stlar? Yo'q, yer ostidan qur. Quraylik. Chiroyli, qo'y, chiroyli chiqadi. Yo'q. Do'stlar, yer ostidan uy quramiz. Ay, yer ostidan uy qurib qo'yaveramiz. Do'stlar, chiroyli chiqadi rostdan ham. Yer ostidan. Yana olma tushdi. Olma, ikkita olma. Do'stlar, yer ostidan uy quramiz biza. Hozircha. Bir uy qurib bering sen. Yer ostidan. Do'stlar, hozircha videomizni to'xtatib turamiz, keyin ko'rishamiz. Do'stlar, uy qur, men tog'a uy qurib. Do'stlar, endi biz yerto'la yoniga bortirmiz. Yerto'la qurmagani, qurgani, voy, do'stlar, suvga tushib ketib qo'shildi. Voy, do'stlar. Tog'a chiqish qiyin Sanjar. Uchun 1-2 layla kerak bo'ladi. 1-2 Do'stlar, lay. like kerak bo'ladi ekan. Bu yerda chiqish qiyin. Voy, mana bular nima? Voy do'stlar, bularni ko'rasizlarmi? Bular yonina borib ko'radi. Bular nima do'stlar? What? Nima bular? Yonina borib ko'r. Birinchi martaba. Voy, блин. Nimalar bular? I tushib ko'r pastini. Pastini tushib ko'r nima bo'ladi? Pastga tusha olmayapmanmi? Pastga kirib tushaymi bir narsa? Kirib bo'lmaydi. Aa, Блядь. ol taxtani chopib. Voy bila, nima bu do'stlar? Voy do'stlar, mana bu yerda karushlar to'layapti. Mana shu karushlarni hammasini olamiz. Mana shu karushlarni olib tashlaymiz. Ketdik. Buning uchun ne yasashim kerak? Verstokni qo'yib tursam, bera qo'y. Endi qara. Endi narsa olish. Kema yasaymizmi? Kilka yasash. Belki belni olasan. Kema ina. Kema Yana do'stlar. yana taxta kerak ekan unga. Taxtamiz bir dona. Бля. Yo do'stlar, endi bizaga bitta taxta kerak. Короче, mana shunaqa qilib boraveramiz. Mana shunaqa qilib boraveramiz, похуй bizaga. Endi olib qo'y kilkani. Kilka. Bosib turasan keyin o'zi. Mana shu yerda osilani olamiz. Chiqolmayapsan sen. Olib, endi chiqamiz. Ha. Mana chiqdi. Endi botlardan chiqib, mana shularni Endi olamiz. mazar tursan-ja. Endi men o'ynayin. Do'stlar, O'ynading. do'stlar, hozir mana shularni olib tashlaymiz. Ey, uni jonini yetkazma, joni ketdi uni dastini. U bilan olma, qo'l bilan, bel bilan olinglar, bel. Bel bilan olamiz. Do'stlar, hozir endi bel bilan olmoqchimiz. Ana короче, tepaga. Voy do'stlar, kesishyapti. Yotog'imizga, katta yotog'imizga. Ey, qo'ysang, uni loyni olsan. Endi-chi, hozir o'lib ketasan Sanjar. Ay. Mana do'stlar, hozir botga chiqamiz. Hamma yer suv bilan. Suv nimaga kerak ekan? Zinaga o'xshab chiqadi. Mana shu olib tashlaymiz. Olib tashlama, loy qo'y, loy, loy. Endi chiqasan, man berib tur. Ina bu Uzoqdan qo'yma. Buni loyni ol. Qo'yib bo'lmaydi axir. Buni olib tashlaymiz. Man qo'yib bo'laman, berib tur Sanjar. Man Do'stlar, stopga qo'ygan edik hozir endi bu yerdan mana shu shiferlarni olyapmiz hozir. Shifer emas, toshlarni. Короче, mana shu bloklarni olamiz, chiroyli bloklarni. Chiroyli bloklarni olasim kelib ketdi. Mana shularni olamiz deb uy quramiz mana shulardan, bloklardan. Toshdan uy qursang mustahkam, salgina mustahkam. Shu men toshdan quraman hozir uy. Mana shularni olib tashlaymiz. Mana shularni xohlaganimizcha 31 ta bo'ldi. Yetadi axir. 30 Uyimizga 100 milliard marta tosh kerak mana shular. Endi verstak qo'yib ko'raylik. Sen versakni qo'yma. Kema yasab ko'ramiz endi. Kema yasab bo'lmaydi, pechka ol, pechka. Pechka oldim. Pechka olindi. Endi buni buzaymi uni? Buz. Buzildi, ketdi. Bolta yasab olishing kerak. Sen bolta qo'lda sindirib o'tirmaysan. Olamiz. Endi bularni sindirib tashlaymiz. Vuh! Mana shularni olib tashlaymiz, короче. Hop, o'sini. Endi sen endi menga berib tur. Rasulga ahamiyat bermanglar, bu har kuni kunda o'ynaydi bu. Bilmaysizlar buni, har kuni kunda o'ynaydi. Har kun emas, bir ikki vaqtlarda YouTube'ga girib turaman. Ey, aldama, aldayapti. Aldab turganim yo'q. Rostdan ham obunachilar, bir ikki vaqtlarda YouTube'ga kirib turaman. Voy do'stlar, kesishyapti, kesse ham bizga farqi yo'q. Ay, eshikni beklab qo'y, zombilar kelib hujum etishi mumkin. Rostdan ham do'stlar lekin. Bu yerni eshigini emas, Arianni eshigini. To'xtab turaylik. Mana shu o'tlarni olib tashlaymiz-da, eshik qo'yamiz. Menga bir g'oya keldi, zo'r g'oya. Hozir sizlarga zo'r g'oyamni Qayta zombilar ko'p keladi bu yerga. Keyin sen nereye yashinasan? Hozir zombilar Men hujum yashinaman. etadi. Ha, tezroq. Hey, zombilar. Hali eshik qo'ymadik-ku. Ey, eshik qo'ymoq shart emas. Imondan oldin Imondan beklab olaman. qo'y. Taxta olma. Taxtadan tamom. Do'stlar, короче, Do'stlar. mana hozir Bu Sanjar tushunmaydirdi men gapimni. Kim mindirdi? No. To'g'ri tursan. Ana Bo'ldi. qorong'i. Voy do'stlar, zombilar sham yasamamiz. Oy! Shuning uchun ko'mir cho'p kerak bo'ladi. Jinusan. Блин. Nani qo'y, qo'y. Ay, uni qo'yma, Ne, shuradan pechkalarni qo'yib tur, berishda. Yana endi sham yasamiz. Nima kerak ekan shamga? Shamami ne? Qani bu sham? Cho'p kerak bo'ladi, keyin ko'mir kerak bo'ladi. Senda uva yo'q. Mana shu buzib tashlaymiz. Zombilar keldi shekilli. Ovoz eshitilyapti. Ovoz eshitilyapti. Do'stlar, zombi kelyaptilar. Ochib ko'rkani bir oynani. Olsang o'zing tashirlar. Avashat Endi ozani chidab turish kerak shu yerda yashamoqqa. Shuni olib tashlay. Yo'q. Yerdagilarni olib turibman sen. Ey, bo'lmasa chiqmaydi, dosh qachon o'tasan sindirincha. Do'stlar, bu men gapimni quloq solmayapti. Ahdoshni kilkada Boltamiz qani? Boltamiz uchun cho'p, 2 dona cho'p. Ha, biza bel kurak bilan qamiz olmaydi. Bel kurakda sinmaydi bu. Блин. Chiqmaydi bel kurak, bel Sen nima jonini ko'paytiradi. Ey, hozir bas bilan chiqmaydi. Och bo'ldimi? Yo'q. Narsa chiqmaydi bas bilan. Ko'rdingmi? Narsa hech narsa Olindi, bermadi. olindi mana, olindi. Olinmadi. Oldimmi? Mana bilan olib kelamiz. Ozon bo'lmagan, ochib ko'rayin. Darim ozon bo'lmaydi. May Senda. biling. Mana shu yerda. Ozon bo'lyapti ekan. Mana shu yerdan ochib qo'ydim bir yerini. Bu Sanjar yoqtirib chiqmaydi. Hozir 42. 42. Ha, sindiringsan, olib ko'rasan, 42 bo'lib turadi. Ha. Endi bor, ol. Ha, dur. Gördünmü? Dur. Bize boltamiz qani? Hozir duraydi-ku. Boltamizmi Sanjari? Hali bolta olmadik. Hali bolta yasamadik. Kilka olmadik. Kilkani sindirib, güchini yo'qotib bo'ldik. Sindi-ki. Do'stlar, bu Sanjar hali sal unutib beribdi. Ana ko'rdingmi? Hali Do'stlar, bizaga ahamiyat bermanglar. Men Minecraftni uyda yaxshi o'ynayman. Bu hozir bilmayaptiman qanaqa o'ynashimni. Pechka bor ekan. Pechka. Oy, pechka. Pechkaga narsa qo'yamizmi? Yo'q, ovqat pishirib bo'lmaydi, hech narsani qo'yib bo'lmaydi buni. To'g'ri. Shu yo'qotib qo'yamiz. Pechkani. To'xta, yo'q, pechkani bundan qo'lda sindirsam gelmaydi doshni. Qo'y. Hop, ko'mir. Ko'mirmi? Ko'mir emas, boshqacha endi yo'q. Duraversam bu doshni. Do'stlar, Ma bu pechkani. yo'q, pechkani sindirsam keyin bermaydi pechka. O'zimni do'stlar, Odam nimagadir tez chiqsin deya. nimagadir biz ish qilib qishloq topishimiz kerak. Belda sinmaydi, belni narsani narsalarni belda sinmaydi u. Do'stlar, endi mana shu Ne, to'xta tur. nimada Onun sinir? Hop. Bu nima ekan? Mana shuni qo'yib ko'raman mana shu yerga. Vuy, блин. Uni olaverma Sanjar. To'xta, vuy, блин, olyapman ekan. Do'stlar, Ol. Pechka! Yana bitta pechka qo'shib berdi shekilli. Pechka qo'shadi-da. Bundan avval bo'ldi. Hamma narsani oldim doshdan. Yetarli narsani. Buni ama geraksiz bu narsa. Inoq olindi bizada. Sen, bu darum sinadi do'stlar. U darum sinadi. Pechka qachon sinadi? Damir olinmaydi hozir. 7 dona dosh. Endi hech narsa olinmaydi. Бля, bizaga doshmi bir narsa kerak. Bizga 2 dona cho'p kerak, 2 cho'p. Блин, nima chiqib ketaman. Ey, chiqib ketma. Zombilar o'ldirib tashlaydi. Shuncha narsang yetadi. Bajiklar yuribdi do'stlar. Bajiklar yur. Jonim bor ko'zatib, блин. Блин. Nima qilsak bo'ladi? Ne bu? Ana. Pindiro ne bu? Voy блин. Dur. No, narsani yoqib berding. Versakdan yoqdingmi? Verstakdan. Nima kerak u tosh? Ey, jilli qancha zo'r bo'ldi. Yonib turadi ekan-ku. Jilli bu Yondiraverma. Kerakli narsalaringni getirib tursan Sanjar. Do'stlar, bu kerakli narsasini sindirib turibdi. Kerak Emine narsa oldim. Emine narsa. Ekran yondirgan Nechun narsa. qo'yding? Nechun qo'yding? Shundan ham ko'rib turibman. Endi sinmaydi. Hech narsa bermaydi. Do'stlar, bu nimaga qo'ydi senda? Bilaman. Do'stlar, tez tong otsin de. Tez tong. Uxlash kerak uning uchun. Ha, uxlash kerakli. Yotaqimiz yo'q. Tez tong. Men yotoq yaratib bilaman. Yatak yaratib bilsang ham uning uchun qo'y kerak, 3 tona qo'y. Keyin 3 tona taxta kerak. 3 tona qo'y kerak. Ova? Do'stlar, Men bir dona qo'yni kelaman, yig'ib tashlayman meni boslar. sen Bilaman. boshqa narsalar. Knopka. A knopka do'stlar. Knopka. Do'stlar, Knopka darrov sinadi. hozir Voy, knopka darrov sinib ketadi ekan, ha, вообще. darvozani вообще sinadi. Pechkani yoqib qo'ying, va. Pechkani yoqing, bilay. Ey, yoqib qo'ysang narsalaring kerak bo'ladi. Bila. To'qi 5 tona qoldi. Sen nima qilib olibsan axir? Bilaman. Bilaman. Sanjar uni olib qo'ymaydi. Aytdim haq o'ynab bilmaydi sen. Endi menga berdi. Ona voy, ey, zombi bor ekan. Bile ko'rmayman. Qoch. Qoch. Oryoqda dur, skelet u qochadi. U qochadi. O, mana knopkani bosishim kerak. Knopkani bos. Knopkani bosib yuboraman. Knopka bilan sindirib ko'raymi? Knopka bilan sinmaydi. U sinyapti. Biz bilan hech narsa bermaydi. Qarab Sanjar. ko'raylikchi. Hozir 6 dona, 7 dona ham bermadi. Ko'rdingmi? Hozir dosh 6 dona bo'lib turadi. Skeletgacha yuribdi. Qachon chiqadi do'stlar? Do'stlar, boshqa zalga kirib turamiz bu chiqincha hozir. Hozir boshqa zalga kirib turamiz. Ikkinchiga kirdik. Eng oxiridagina kir. Eng oxirgi. Eng oxiridagina 999 ga kiraman, 999 ga. A, bu qor ekan, boshqa zal ekan. Uzr. Eng oxiridagiga yurdi. 999 ga giracakman. Yo'q. Ay, eng oxiridagi. Yine girdim. Girdim. Voy! Nereye giribmiz? Yangi uya, yangi o'ynamadik-ku biza. Yotoqxonamiz. Ochdingmi? Oh. Bu yerda yerto'la qo'yibmisan. Nesi ko'rding? Oho, ya oqshom o'ynamadik-ku Sanjar. Qachon edi o'ynaganimiz? Uchinchi kun o'ynaganimiz yoddanmi? Uchinchi. Voy, shuncha narsa olibsan. Yo'q, bosma ularni berib tur. Endi Sanjar. Voy do'stlar, Obunachilar aytinglar Sanjarga men endi menga berib tursin. Voy, bu yerda qanaqa qilib chiqasan sen? Berib tur Sanjar, endi men o'ynab beray. To'xtab tur. Sindirib ol. Ey, sindirib olma. Kerak ilojlar bular. Ey, bularni bosma, bularni bosma. Chitmak bormi? Oh. Chitmakni otma. Chitmakni joni ketmasin. Chiqmayapti bu. Berib tur Sap Sanjar. chiqding, sap chiqding. Endi meni gazi kim do'stlar? Aldayapti meni gaz. Meni gazi kim? Sen o'ynading, endi sen o'ynading, meni gazi kimga keldi? Peshanlar uyda. Ay, jim tursang. Endi men imini olib do'stlar bu yerga qo'yamiz. Endi bu yerdan taxtani olib shu yerga qo'yib qo'yamiz. Endi biz doshni olib 3 dona dosh bor ekan-ku. Bizda doshlar ko'p edi. Do'stlar, qayerga ketdi? Bir dona doshlar qoldi. Do'stlar, necha doshimiz kerak ekan bizga? Necha dosh? Ina. Dosh Uch. tomon. 3 dona doshimiz kerak ekan. Dosh qidib kelamiz. Kilkamiz qani bizning kilkamiz? Kilkamiz yo'q ekan. Bar tur. Bir tursan, o'ynading endi sen. Do'stlar, meni uyimni ko'rsataman sizga. Mana bizning mening uyim hozir. Bizning mening uyim ko'proq. Uylaringni ko'rsatib bor. Sanjar eng ulug' uylarim yo'q, boshqa uylarim bor. Qayerda? Meni uyim edi. Ha, yangi yer edi. Do'stlar, mana mening uyim. Yangina ko'rsatdim sizlarga bu yerda qo'yib turganda. Ina. Men Hozir ichini ko'rsataman sizga do'stlar. Mana bu yerda pechkalar bor. Bu yerda ina hamma stol ham bor. Ina shuncha narsalar bor. Voy, eski ekan. O'zing yetishkisan hali. Mana bular ulayibdi. Judayam tepki. O'zing yetishkisan. Indamay o'tir Faiz. Faiz, hozir pul beraman. Tartib. Hali men o'ynamadim. Ha. Dard tursan ya Sanjar. Endi men sen shuncha o'ynadim endi. Endi hozircha yomg'ir yog'di, uyga kiramiz. Shunday paytlarda zombilar kelib turishi mumkin do'stlar yomg'irda. Nimaga desa quyosh chiqmayapti, bo'lmasa nima keldi. Voy do'stlar, ovozlar eshityapti. Ha. Bu yomg'irni ovozi hozircha ovqatim. Hozir do'stlar Sanjar berib deyapti, u ko'proq o'ynadi. Endi men o'ynatib ko'chadan shu bilan qarab turamiz, qilichimizni olib qarab turamiz. Uyni himoya etish kerak. Creeper bo'lsa o'laman. Do'stlar. Bu yoqda yerto'lamga hozirgina ko'p ko'rsatdim. Hozir Creeperlar bu yerdan ko'radi, keyin bu odam deb qo'rqadi, bo'ldi, o'lib ketasan. U yerda bir narsa ko'rdim do'stlar. Bir narsa o'tib ketgandek ko'rsam. Hozir ko'ramiz. Bu yerdan jasad. Ko'chadan borib hujumga borib, hujumga borib kelamiz. Nima ko'rsam ekan do'stlar? Hozir do'stlar, bu Creeper! Qoch, qoch, Creeper portlaydi. Qoch, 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 qoch. Tezroq qochmasang o'lib ketasan. Portlaydi. Creeper kelyapti, Creeper. Buni sal aytib qo'yaman. Shuning uchun Creeper aytaveraman. Hozircha ovqat yeymiz, nonni. Ikki dona olib, nonni olib yeb olamiz. Yedik, Creeperni ko'rib o'ynadim. Uxladik. Bu darim uxlaydi ekan. Hozir birinchi kunga yetdi, yo'q, ikkinchi kun bugun. Hozir do'stlar, bu yerlarni bir ikki dona ko'rib olamiz. Qilichimizni olib. Endi do'stlar, biz zombilarni qidiramiz. Zombilarni qidirib, zombilarni o'ldiramiz. Bu yerni tozalab yuboramiz zombilardan. Hozircha hech yerda zombilar ko'rinmayapti do'stlar. Qarab ko'ramiz. Creeper chiqsa nima qilasan? Creeper chiqsami o'ldiraman uni. Portlab Portlasa, ketadi, sen portlasa men nishlatishni bilaman. Hozircha o qo'y topdik. Ey, nimaga kerak? O'yna Creeperni o'zi ham chiqdi. Hozircha men bir fintni bilaman-da. Shu fint umuman ham yoddan chiqmagan. Hozir oroqa. Voy, Aytdimmi? Suvda turib portlatish kerak uni. Suvda turib. Endi loyda berib beramiz. U qum oyna kerak bo'ladi, oyna. Oynaga kerak bo'ladi-da. Endi biz tog'ga kiramiz, tog'dan и yerga qo'yamiz. O'q bilan yursang qo'ymaydi hech narsa. Hozir do'stlar, tepadan biz qaraymiz, zombilar bormi, yo'qmiligini. Shu yerda sakrab ko'raymi? O'lamanmi, o'lmaymanmi do'stlar? U o'lmayman. Suvga tushganda keyin o'lmaysan. Ana tezroq chiqish kerak do'stlar. Hozir biz yer omborxonamizga borib kelamiz. Kerakli narsalarimizni qo'yib kelamiz. Omborxona, qaniysan? Oy, suvga tushib ketdim. Suvda suzishni bilmayman do'stlar. Uhu. Ina, yo'q, bu emas omborxona. Do'stlar, hozircha omborxona mana keldik omborxonamizga. Yana shu yerga kirib, bu yerda ina shunday narsalarni qo'yib qo'yamiz, keyin keraklilar bu taraxit kerak, yo'q, bu kerak bo'ladi. Ovqat pishirmakda qum kerak bo'ladi. Keyin sunakni olamiz, cho'p kerak bo'ladi. Keyin Sen sandiqqa qo'yapsan sunaklar narsalarni. Ha, shularni qo'yapman. Kerakli narsalar. O'qlar nimaga kerak? Kerak. Bular boshqalari kerakmaydi do'stlar. Shu yerga qo'ydik. Hozircha portalning yarmi kerak bo'lib turibdi. Yarmigina. O skeletjon, nechiksan? Seni o'ldirmoqchiman. Shu yerdan, shu yerdan. Oo. Voy, otdi. Betar bo'l. Oo. Betar bo'l. O'lib ket. O'lib ketmasin. Mana senga skelet. Mana senga. O'lar ekansan-ku. Hozir kerakli va ish tushdimi? Do'stlar, endi meni navbatim kelyapti. Ozgina o'ynaysan, ko'proq. Ana 3 dona tufakim qoldi. Tezroq chiqmasam o'lib ketaman. Oy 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 oy. Hozir portalni yarmi kerak bo'lib turibdi. Yarmi, do'stlar. Yarmi. O'sha yerga yetish kerak portalni. O'sha yerni qo'yib, kelsa kelsa bosib, keyin portal ochiladi. Portalga kirib kelamiz. Qani bu yerdan. Bu uy meniki tariman, Artini tariysizlarmi, Arti? Shu uyga o'xshab turibdi sal. Sal emas, полный. Artefakt. Do'stlar, ava, artefakt to'g'ri topdi. Sanjar ham biladi ekan uni. Men har doim ko'raman uni. Hamma videoda. Mana u birinchi o'rinda turibdi axir. Hamma ko'radi. Birinchi o'rinda turganlarni hamma ko'radi. Oy, bir jonim ketdi. Do'stlar, endi meni navbatim Do'stlar, kelyapti. Sanjarga beramiz shu 30 ni aytib bering, 30 ni aytib bering, Sanjar. Sen 30 ni aytib o'tirma, men 30 ni aytib qoldim, Sanjar. Yaxshimi, Sanjar? O, yeri ketdi bu. Hozir, do'stlar, telefon tutdi. Hop.